Assalomu alaykum avto bozor omlachilari. Gentra ishki bozoriga xudo xolasa mana shu qismimizda Gentra Lacetti shunga o'xshagan mashinalarni havola etamiz. Hozirgi birinchi ko'rsatadigan mashinamiz 2018-19 deb aytib o'tilayotgan Gentra do'stlar. Mashina traskasi mana shu krilasda bor ekan. Qolgan joyi, qolgan joylar toza tekshirish bo'lavoradi deb aytyapti egalari. Xo'p, ko'rib turganingizdek, mashina 3-chi pozitsiya avtomat korobka. Buni hozir narxini bilan tonirovka qilingan orqa oynalari ruxsatini oynaga yopishtirib qo'yilganini ko'ryapsizlar mana. Xo'p, orqadan ko'rinishi mashinani hozir narxi bilan egasini nomerini aytaman. Qiziqqanlar aloqaga chiqib ko'rasizlar. Balonlari yaxshi holatda, tonirovkasi borligini aytdik do'stlar. Xo'p, 3D ko'rish olingan salonga yurganda qancha desaki? 116 ming ekan do'stlar. Yurganda 116 ming pulti bor. Tonirovka ruxsat tugamadimi hali? Yo'q, tugamadi. Xo'p, narxi necha pul aka? 12200 hozir shu bo'ladi. 12200 kelishiladi. Kelishiladi. Ma'lumot uchun nomeringizni aytib qo'ying bo'lsa. 93 kodi bilan 943 Necha? 79 79 00 ga telefon qilinglar, batafsil ma'lumotini egalaridan olinglar. Variant barter bo'ladimi yo faqat naqdmi? Faqat naqdga. Bozoringiz bo'lsin. Avtobozorda Lacetti 2009 yil ishlab chiqarilgan oppog'idan ko'rib turganingizdek, 1.8 obyomli motoriga 3-chi pokoleniya metallar qo'yilgan, bitanmi? Yusli kartoshkali. Xo'p, metanmi propanmi aka? Metan. Metan qo'yilgan. Kraskasi? 2009 aka. Mana shu yerda. Kirlar fonni, nari kirlar mana qaysi joyda bor? Demak, nari kirlarni mana shu qa joyda, buni fonni. Buni fonni. 2009mi? 2009. Kraska bo'ladimi yo o'zimiz? O'zimiz. O'zimiz O'zbekistonda ishlab chiqarilgan 2009-yilgi Lacetti. Yurganda qancha dediz? 250 mi yurgan? Narxi chi endi? Temir yo'l vokzali qatori yotilgan. 7.5 kami bor, kelishiladi. Variant batareya chi? Ana bozordan mashina olyapti. Baytdan olib bersa chi? Ma'lumot uchun nomeringizni ayting. 91 kodi bilan 366 90 06 ga telefon qilib batafsil ma'lumotni o'zidan olishadi. Qanchaga bermagansiz aytib yuboramizmi? Aytmaymiz, bozoringiz bersin. Do'stlar, Namangan Norim avto bozoridan 3-4 ming dollar puli borga mana shu 2009 yil ishlab chiqarilgan Lacetti 3-chi pozitsiyani bera olamiz deb aytib o'tyapti egalari. Avtobozor. Mashinaning texnik holatlari yaxshi, mishga tayyor deyapti egalari. Nima deydi? Pul zarur, срочно sotamiz. Telefon qilsin, kelishamiz deyapti. Endi hozir bir qator mashinani ko'rsataman. Ma'qul kelsa aloqaga chiqib ko'rasiz. Ko'rib turganingizdek, gazlari bor mashinaning. Bu yerda mana magic car pulti. Bu balon holatlari yaxshi, ko'rib turganingizdek, mashinaning 3-chi pozitsiya mana bu yerda lyuklarini ko'ryapsizlar, salonlari. Xo'p. Chihol polik o'z davrida qilingan 2009-yilgi Lacetti. Xo'p. Yurganda qancha dedingiz aka? Yurganda balantroq. Toza halol yurgan 400 qancha ming? 400 qancha ming ham yurgan. O'sha aylantirilmagan halol yurgan deyilyapti. Kraskasi chi aka? Kraskasi bo'lgan joylariga bo'lgan. Chaqa chuqa joylariga qilingan, 100 tali temir metan. Narxi 7000 kami bor, qancha berib yuboraman dedingiz? 2000 puli borgan berib yuboraman. 2000 dollar puli bo'lsa kelishib berib yuborasiz. Yana boshqa shunaqa mashinalar bor. Lacetti bor, qora yana bitta, Nexi 2 bor, Damas bor, hop Spark bor. Bank qilib berib yuboramiz hammasini. O'sha 1.5 ming, 2 ming pul bilan kelasiz hozir. Demak, men Lacetti minmas, minmas, Spark minmas yo Damas minmas desa ham o'shaqa mashinalar bor sizda. Nexialar bor. 2 ming, 3 ming puli borga berib yuborasiz. Berilaveradi, xo'p, berilaveradi. Nomeringizni ayting aka. 99 kod bilan 764 2224 ga telefon qilinglar. Yana bittasi bor. Keyingi raqamlari
91 kod bilan. 369 369 67 67 49 49 ga telefon qilinglar, batafsil ma'lumot. Telegram, WhatsApp va ikkalasi ham aloqa chiqarsin. Chopirdagilar. Ha, biz chet elda kuzatayotganlar ham o'sha ijtimoiy tarmoqlardan aloqaga chiqa olasizlar. Aytib o'tganimizdek, o'sha Lacetti, Nexia yoki Damas Spark ham bor akamizga. O'sha 2-3 ming oldindan pulini bersangiz, u yoqqa kelishilgan muddatda, kelishilgan sanada baholab berilaverar ekan boshqalar. Mol qo'yib olganmi, bilaveramiz. Demak, ha, mol qo'yga ham barter. Uyingizda hayvoningiz bo'lsa, o'sha korezda turgan holatda ham savdolashib kelishaveramiz deyapti. Qiziq qilib aloqaga chiqa olasizlar. Assalomu alaykum avtobozor obunachilari. Mana Namangan Norin mashina bozoridan xudo xolasa bir qism Sparklarni e'tiborlaringizga havola etamiz. Mana shu yerda hozir birinchi ko'rsatadigan mashinamiz 2010-yilda ishlab chiqarilgan Spark. Yurgani qancha dediz? 233. 233 ming. Kirasiz qayerlarda? Tozami 2010? Bo'lsa 2010-yilgi mashinani toza deyapti egalari. Petnolar ham yo'qmi? Yo'q, yemaydi. Koreyski motor, kichkina motor. Polirovka qilganmisiz, nima qilganmisiz uni? Yo'q, mana sachragan nimalar bu? Shelka sepilganda sachragan. Plastik edi. Hop. Eshitdilaringiz, texnik holatlari yaxshi, minishga tayyor deyilyapti. Bu yerda mana salon ko'rinishlari chiqib qo'lik o'z davrida qilingan. Yurganini aytdik mashinani. Hozir narxini bilamiz. Narxi necha pul aka buni? Ha? Narxi necha pul narxi? 5000. Mana. Ko'ryapsizlar? Qadavoy yaqinda qilindi. Ko'rsangiz bo'lamiz orqasi. Mashinani bilasiz, hammasidan bor uyda. Qulib qoldi, ochib yuboring. Ha. 65 talik temir metangada mana talonkalari. Eshitdilaringiz do'stlar, texnik holatlari yaxshi, bizga tayyor deyilyapti. Narxi 5.5 dedingiz. 5.5 kelishiladi. Faqat naqd berasizmi, barter variant kelishaverasizmi? Faqat naqd. Bugun qanchaga berilmadi aka, qancha ko'rsa beraverasiz? 5300 ga berilmadi. Hozir beramiz. U bir hafta oldin 5300 ga bermagan. Ha, demak, uni o'tgan hafta 5300 ga bermagandinglar, bugun ana shu naqd sanayman deganga beraverasiz, xohlasa. Ha, beramiz. Nomeringizni ayting. 93. 93 kod bilan 945 96 51. 2010 ekan. O'sha raqamlarga telefon qilinglar, batafsil ma'lumotini egalaridan olinglar. Eshitdilaringiz bo'lsa, o'tgan hafta 5300 ga bermadik. Qo'shgan bu safar qo'shishgan emas, o'sha naqd sanayman desa, o'sha senaga beraveramiz deyapti. Qiziqqanlar aloqaga chiqa olasizlar. Avtobozorda navbatdagi ko'rsatadigan mashinamiz 2014-yilda ishlab chiqarilgan Spark oppog'idan. Aka, qanaqa buni kraskalari? Eshikda, kirillarda ozgina joyda bor. Tekshirib olinaveradi. Yurgani qancha bo'ldi? 250 ming yurdi. Gazlari bor ekan. Motor konditsioneri bor. Motor hadovoy korobka qanaqa? Texnik holati yaxshi. Bu balonlarni ko'rasizlar, yaxshi. Krasiyasini aytdik, mejiga pulti bor ekan yuqorida mana shoxlari bilan birgalikda. Xo'p, salon ko'rinishi yurganini aytdik 250 ming deb. Bu yerda media tizimlari hamda mexanik korobkasi. Mashina ikkinchi pozitsiya bo'lish kerak. Xo'p, 2014-yilda ishlab chiqarilgan. Ana orqalar. Mana yozlari. 65 talik temir metal bo'lsa. Demak, egalarining aytishi bo'yicha mashina minishga tayyor, texnik holati yaxshi, gazlari bor deyilyapti. Narxi necha pul edingiz aka? 6300. 6300 kelishiladi. 6300 kami bor kelishiladi deyilyapti albatta. Faqat naqdga berasizmi yoki barter variant so'rasa kelishaverasizmi? Bankga berishim mumkin variant. Bankdan pul beraman desa beraverasiz, atak o'zingizdan prime variantga olish imkoniyati yo'q. Ma'lumot uchun nomeringizni aytib qo'ying. 94. 94 kodi bilan 300 3366 ga telefon qilinglar, batafsil ma'lumotini egalaridan olinglar. Qanchaga bermaganingizni aytib qo'ysak bo'ladimi? 5800. 5800 ga berilmadi. Qo'shganga beriladi xolosa. Ozorizni bersin.
Dostlar, Namangan moshina bozoridan Sparklarni syomka qilayotgandik, to'g'ri planimiz to'lmadi. Juda bozorga moshina oz chiqibdi. Spark mana ko'ryapsizlar, Spark qator bo'm-bo'sh turibdi. Sanoqli 2-3 ta Spark ko'rdik. O'shaning uchun kamiga e'tiborlaringizga Matisda ham narxlarini nima deydi? Havola etamiz, tanishtiramiz. Qiziqqanlar bo'lsa, Matis qidirayotgan ular bo'lsa, aloqaga chiqib olasiz. Hozir nomerlar bilan narxlarini aytamiz. Ko'ryapsizlar, gaz qo'yilgan, konditsionerlik, 2009-yil ishlab chiqarilgan Matis Bes. Buni do'stlar, eng qiziqarli joyi do'stlar, kraskasini toza deyapti egalari. Petno ham yo'qmi aka? Ha, petnosi bor ekan, atak unaqa udari kaltagi yo'q deyapti egalari mana. Balonlar ham yangi, yaxshi holatda ekan balonlari. Gazi borligini ko'rsatdi oldidan. Mana salon ko'rinishlarini ko'ryapsizlar. Bu o'sha Matis Best 306 000 yurgan lyuks konditsioner dedi-yu, shunaqasidan ekan. To'g'ri aytdimmi aka? Mana orqalari. Mana mashina aytib o'tganimizdek 65 talimi bu? 65 tali temir metan bilan jihozlangan. Qancha yuribdi aka? Bitta to'ldirib olsangiz. 230 km yuradi. Narxi necha pul aka buni? 4.5 kami bor kelishiladi. Qanchaga bermadi bugun? Qancha ko'rsa beraverasiz. Bugun nasa qiladimi? 3.5 qilishdi barmi? 3.5 ga bermagandingiz. Ko'rsa berasiz baholasa. Nasa qilinadi. Ma'lumot uchun nomeringizni ayting. 99 kod bilan 611 2200 ga telefon qilinglar, batafsil ma'lumotini egalaridan olinglar. Bozoringiz bo'lsa aka, variant barter so'rab qolsa nima deysiz? Barterga bo'lsa, naqdga sotasiz. Bozoringiz bo'lsa. Do'stlar, Namangan Norindan navbatdagi Spark 2019-yil ishlab chiqarilgan oppoq rangdagi Spark 102 000 yur dedingizmi? Ayette gelsin. O bana körpür gelsin, moşinge metan gazdan koyulgen. Teni halatları yaşa. Şimdi şey tayyor diye yaptı geleri. Hazır salonlarını gözetelim bana. Balonlar yem yaşa. Balon halatları yaşa. Ya da bir kese bana 2019 gibi bir kere görüyorsunuz gariz. Moşinde dostlar. 102 000 yurdu değil yaptı. Ya da oran doları kızıydı görüyorsunuz. Yevrası iken ikinci payısı yani yevrası. Spark 2.5 euro. Chihol ko'ri qilingan, ko'rib turganingizdek mashinaga. Xo'p. Hozir buni narxini bilamiz. Mana gazlar. Gazi bor shu yerda. Ochib yurmadim. Kraskasi nima deysiz aka buni? Toza. Narxi 7.5 kami bor kelishiladi. Qanchaga bermas bugun? Qancha ko'rsa beraverasiz aka? Telefon qilishingiz. Telefon qilsa mashinasi kelishiladi. Ma'lumot uchun nomeringizni aytib qo'ying. 91 kodi bilan 183 33 38 ga telefon qilinglar, batafsil ma'lumotini egalarini olinglar. Do'stlar, navbatdagi Spark 2014-yil ishlab chiqarilgan kraskasini qanaqa dedingiz? Toza. Kraskasi top toza deyilayotgan Spark 154 000 dedingizmi? 157 000 probeyda. Teni holati yaxshi, menga tayyor. Qo'lni chihol qo'linglar qilingan, yangi balonlar qo'yilgan deb aytib o'tyapti, ko'rib turganingiz do'stlar. Mana balonlar mana yaxshi holatda. Bu yerda mana yurganda 157 000 deyish degalari. Korobka mexanika, 3D ko'ri, chihol ko'rib turganingizdek qilingan mashinaga. Gazini emulyatori, gazlari bor ekan, hozir ko'rsatamiz yuqoridan. Mana qo'ng'iroq dollarni ko'rasizlar. Ofis vestalim bor ekan. Yo'q, 75 tali ekan bo'lsa, 75 tali temir metan joylangan. Aka, qancha yuribdi 75 ta gazga? Sparklar 260. 260 yuradi. Orqada mana sensorning datchiklarigacha qo'yib qo'yilgan ekan. O'zingiz 20 emas, 4-5 kunda qo'yasiz. Xo'p, o'zingiz mashinangiz hujjatlarda muammo yo'q. Narxini kelishib qolsanglar, xudo xolasa bir soatda hal olamiz. Bo'ladi. Narxi necha pul? 6800 kami bor. 6800 kami bor kelishiladi. Ha? Bugun qanchaga bermas, qancha ko'rsa beraverasiz aka? Har bir odamlar puli bor ham, puli yo'q ham so'rab ketyapti. Telefon qilish orasi mashinangizga kelishasiz. Nomeringizni aytib qo'ying. 99 kodi bilan 321 35 97 ga telefon qilinglar, batafsil ma'lumotini egalaridan olinglar. Bozoringiz bo'lsangiz, variant barter so'rab qolsa nima deysiz? Faqat naqa beriladi, faqat naqa ekan do'stlar.
Do'stlar, Namangandan navbatdagi Matiz 2008-yil ishlab chiqarilgan. Tarixda beraverish. Ko'ryapsizlar, gaz qo'yilgan Matiz. Tarixda mosha minib ketib. Mana. 220 mingni ko'rsatyapti yurganini. Viloyat xonaga yetib bordilar. Chexol ko'rik qilingan mashina, gaz qo'yilganini ko'rsatdik. Aka, kirasiyasi qayerlarda? Mana shu orqa eshik. Qolgan joy tozami? Eshitirasiz. Osha bitta orqa eshikda. Qolgan joy toza deyapti. Endi egalari endi ishqibozlar kelib ko'rib tekshirib ola olasizlar. Hop. Hoz narxini bilamiz. Qiziqqanlar aloqaga chiqib olasizlar. Narxi necha pul aka buni? Narxi 3700 kami bor kelishiladi. Nomeringizni aytib qo'ying. 93 kodi bilan 676 ga telefon qilinglar, batafsil ma'lumotini egalaridan olinglar. Variant barter bo'ladimi, faqat naqdkami? Naqdki, faqat naqdki. Bankga olaman desa bera olasiz. Bozoringiz bo'lsa. Ishtirokchilar do'stlar, qiziqqanlar aloqaga chiqib olasizlar. Do'stlar, Namangan Norin mashina bozoridan navbatdagi Matiz 2009-yil ishlab chiqarilgan oppo'rangdagi Matiz MX. Oppalik. Ko'rib turganingizdek, gazlar qo'yilgan, mashina yurib yonib turibdi. Kirasiyasi qayerlarda aka? Narigi eshiklarda ikkita eshikda krilada shilingan. Narigi eshik yarmigacha, i krilar. Yurgani qancha bo'ldi? 86453 ko'rsatyapti. Bu odamlarni ko'ryapsizlar. Mexanik korobkalari, chekollari, ko'riklari. Hop. Demak, yurgani kam, o'sha halol pok yurganida tekshirib olaveradimi? Benzin ekan do'stlar, gaz qo'yilmagan, benzindagi. Kimga agar mana shunaqa uyda turgan mashina kerak bo'lsa, hozir narxi bilan nomerini aytaman, aloqaga chiqib olasizlar. Narxi necha pul aka? 3600 kami bor kelishiladi. Bugun qanchaga bermaysiz? Qancha ko'rsa beraverasiz aka? 3100 ga berilmadi, qo'shganga berasiz. Variant barterichi. Faqat naqdga. Ma'lumot uchun nomeringizni aytib qo'ying. 93 kodi bilan 143 4948 49 48 ga telefon qilinglar, batafsil ma'lumotini egalaridan olinglar. Bozoringiz yersin.